Nima ajrashasizlar? Bolalarni o'ylasanglarchi. Ha, o'zi ma'lumdir ajrashish. Bo'ldi, endi rossa qiynalasiz, voy. Bolalarni kim boqadi? Uch taloqdan keyin ham yashasa bo'ladi. E. Chidab yashaversa bo'lardi. Mana bizni ham chidab yashayapmiz-ku. Voy, bo'ldi. Bu ham buzildi. Hurmatli ayollar va go'zal qizlar. Birovning hayotini muhokama qilishdan oldin o'zimizni hayotimizga bir qarab qo'ymaymizmi? Har bir oilaning sirini to'rtta devor bekitadi. Bir ayol ajrashgani bu sindi degani emas, aksincha, uch karra kuchliroq bo'ldi degani. Haytgancha, biz bandalar yaratgan yozgan narsalarni o'zgartira olmaymiz. Boriga shukr qilib yashashda davom etamiz.